Xo'p, o'rtoqlar, srochnik aksiya chiqib qoldi. Rasprodaja xohlaganlar uchun общий chiqsa bir 10 pachkacha chiqadi. Bular boshida 30-40-50 mingdan sotilgan tovarlar. Hozirda 16 ming so'mdan qilib qo'ydik. 16 ming so'mdan srochnik. Kimga qiziq bo'lsa tezda nomer qoldiraman, o'tib telefon qilinglar. Bu ham 16 ming so'mdan. Hammasini olaman deganga 15 tadan qilib beraveramiz, lekin 1-2 pachkaga 16 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, kiyim ular ham bor. Vobshe yengil zo'r chiqibdi. Bu yangilik narsa bular. Xo'p, bularni 44 mingdan qilib beramiz 1-2 pachkaga. Razmeri mayda 24-29, 30-35 shunaqa chiqaveradi. Kattalarga ham bor, ular sal boshqacharoq bo'ladi. Lekin buni srochnigi bosib oladigan joyi sizlar aloqaga chiqinglar. Ko'p emas. Bundan bir 2 pachkadan qolgan bo'lish kerak. Bulardan ham bir 3-4 pachka chiqib qoladi. Xo'p, o'rtoqlar, qaranglar, biz qanaqa tovar chiqaramiz. Mana bizda bugun chiqib turgan tovarlar, ko'ringlar. Mana oldi bilan olmaganimga noqulay bo'lyapti. Qarashni bilmas ekansiz. Xullas, mana tovarlar shunaqa chiqarib yuboramiz. Mana ko'ringlar. Qoplab, chiroyli chiqaramiz. Oldi bilan ham ko'rsataman. Nima qilib gapirib berdim. Xullas, shu tovarlar Qo'qon bozoridan chiqib ketadi. Chiroyli qilib upakovka qilamiz. Agar juda katta ob'yemda olsangiz, qoplab turib, qoplab shu qopga nomerlaring naqalarni yozamiz. Adres hamma narsani yozib turib chiqarib yuboramiz. Pochtalar bor, shopirlar bor. Shopir bo'lsa shopirdan chiqaramiz, biz pochtadan chiqaramiz. Sizlarga uzog'i 2-3 kunda yetib boradi. Agar Voha tarafdan bo'lsalaring, Toshkent, Buxoro, Voha, Samarqand taraflardan Nukuslar bo'lsalaring, 3-4 kunda boradi. Agar vodiy ichi Toshkentgacha bo'lsa 1 kunda boradi, xudo xolasa. Kanalimiz ishonchli 100%. Mana o'zimiz har doim shu kanallar yuritamiz. 3 yildan emas bu sohadamiz. 1000 dan oshiq klient bilan ishlaganmiz. Adashmasam bir hisob qilmaganmiz, lekin 1000 dan oshgan. Juda ko'pchilik bilan ishlaganmiz. Qo'ldan kelgancha rozi qilib, ko'ngillarga tovar chiqarib berishga harakat qilganmiz. Shu kuzatib boringlar, xudoga zo'r yangiliklar bo'ladi. Boshqa narsalarni ham tashlab boramiz. Aloqadamiz. Mana o'rtoqlar, mana tayyorlanish jarayoni. Hozir buni oxirigacha bo'lgan yana bir video qilib tashlayman hozir. Mana shunaqa qilib chiroyli qoplaymiz. Bu kishim 28 pachka tovar olishdi. Bunaqa arzon zavod ishlari ham olishdi. Xo'sh, mana biz qanaqa ishlaymiz? Mana bunaqacha bardak bo'lib yotibdi. Menki non ham tushib ketibdi. Xo'p, qaranglar. Katta qoplarda oladigan bo'lsa ham, katta ob'yemda oladigan bo'lsa, mana qopga solamiz. Mana chiroyli qilib joylab nimaga qopga adreslarni yozamiz, nomerlarni. Mana bunaqa tovar olishdi. 20 pachka, hammasi bu yerda 29 ming, 34 ming, 35 ming tovarlar. Bular quyma geliviylar. Kim tovar sotgan bo'lsa biladi. 1000 so'm, 2000 so'mdan o'tib berdik narxlaridan. Ba'zi yana tovarlar turibdi. Bularni ham hozir bitta nima qilaman? Hammasini upakovka qilib turib, arzon qilib sizlarga ko'rsataman. Mana bularimizni 44 mingdan qilib berdik. 44 mingdan muammolar bilan O'zbekiston ishlab chiqarishlar, Xitoylar bor bu yerda. Mana bu yerda zavod ishlar bor. Hammasi shu kanalimizda bo'ladi mana. Bu 45 ming so'm, mana 35 ming so'm, 30-35ligi, buni katta razmerligi 45 ming so'm. Nomer qoldiraman, o'sha Telegramga o'tsanglar ham shu yerda gaplashamiz qolganini. Xo'p, o'rtoqlar, qaranglar, mana shu eng katta qopda bo'lyapti mana. Eng katta qopga 30 pachkaga yaqin narsa sig'yapti mana. 2 kishi olishdi, ikkita joydan. Bunisi Qarshiga chiqib ketadi. Qarshiga 22 karobka chiqarib yuboryapmiz. Bu bo'ladi, yo'l kirosi taxminan uzog'i 180 shunaqalar bo'ladi, xudo xolasa 180 200 atrofi bo'ladi. Lekin 100 ming, 150 ming bo'lib qolishi ham mumkin, yengil og'irligiga qarabdi. Mana bu ham shunaqa. Bu ham 30 pachkaga yaqin narsa olishdi, bitta qopda bo'ldi. Bu gabarit kattaroq narsalar olishdi. O'shancha yurganga sal bo'yi balandroq bo'ldi, lekin pashti ikkalasini pachkasini yaqinroq. Bugun chiqib ketadi, Qarshiga chiqib ketyapti. Bunisi Denovga chiqib ketyapti, Denovga. Xo'p, mana bunisi ham Denovga chiqib ketadi. Bizda hammasi anaqa aldov yo'q, shaffof, hamma narsa yuklarni tez-tez chiqaramiz. Ular ham tez-tez sotib, tez-tez zakaz berishsa bizga shundan foyda. Birovni aldab boshqa qilib biz baraka topmaymiz. Buni yaxshi bilamiz. Shuning uchun 100% kanalimiz ishonchli, bemalol bexijolat bossanglar ham bo'ladi. Masalan, o'zingizga kelaman desang, vaqtlaring, kunlaring ketadi, pullaring ketadi. Baribir o'zingizga kelsalar 5-600 ming rasxod qilib ketasizlar, baqa kelsalar. Yeb ichishlaring bor, yo'l kiro, benzin kirolaring, gaz kirolaring bor. Mabodo qolishlaring kerak bo'lsa, yotoqlaring bo'lib bo'ladi. Lutchi boshlanishiga mabodo, kattaroq summangiz, kattaroq ob'yemingiz bo'lsa, o'zingiz xohishingiz kelib ketsangiz ham bo'ladi, rasxoddan qochmasangiz. Yo'q, lekin siz shu boshlanishiga tezroq boshlab olay desanglar, bizdan zakaz bersanglar, biz bu yerdan turib sizlarni vaqtlaringni tejab beramiz. O'zingizga kelib bir kunda qilinmaydigan ishlarni biz sizlarga 2 soatda bitirib beramiz. Shu. Endi ochcha gapirib maqtanib nima qilish kerak yo'q. Shu kanalga o'tsalaring, o'sha yerda isbotlari hamma narsa bor. 3 yildan beri shu sohada ishlab kelyapmiz. Shu bozordan chiqarib beramiz, Qo'qon bozoridan chiqib ketadi mana.
tovarlarimiz serob bir-biridan ko'p. Bularning hammasi narxini o'tgan video obzorlarimizda aytib o'tganman. Agar qiziq bo'lsa, keyingi videolarga o'tinglar. Keyin obuna bo'lib, videolar ko'rib turing, narxlari bor. Agar sabring yetmasa, shuna Telegramdan nomerga o'tsalar, nomer qoldiraman, o'shandan o'tsalaring, men sizlarga hamma ma'lumotni berib o'taman. Mana shunaqalar 40 ming atrofi chiqadi narx. Mana u ham mana 40 ming, 60 ming. Keyin shu mana ular ham shunaqa chiqadi narx. 40 ming atrofi chiqadigan narsalar bu yerda. Shu yozib olasizlar, aloqadamiz, nomerlar qoldiraman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.